Бүтін дүния коронавирус білін хаман қара болып тұрген бір вақытта біз сіздер білін джинси еллер білін үйқадыген базы инфекциялар ақыды габылашамыз. Еті барыңыз марказда Медикус каналы ба сіздер білін хар дойым медик мен шифакар Камалдың зікірі айвет. Ассаламу алейкум. Достлар, бүгін өші мавзумызды башта айткенімдегі базы бір джинси еллер білін үйқадыген инфекциялар ақыды габылашамыз. Яни микоз инфекциялар, грип кови инфекциялар ақыды габылашамыз. Buning nima qizig'i bor deyish mumkin, chunki mana oxirgi paytlarda juda ko'p mana shu masalalar bo'yicha murojaatlar bo'lyapti. Shu masalalardagi kasallarni, bemorlarni ko'rayapman va ularda bu narsa haqida tushuncha yo'qligi sababli keyinchalik bor tushunchasi bor-u, lekin to'liq emasligi sababli juda qiyinchiliklar yuz berganligidan men mana shu masala bo'yicha bugungi rolikni tayyorladim va chiqarmoqchi bo'ldim va mana sizlarning e'tiboringizga havola etyapman. Bu aynan jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksiyalar микоз инфекциялар, яғни грипковой, грибок чакра деген, грибоклар чакра деген инфекциялар хисобланады. Булар енді трихофитиялар ва эпидермофитиялар хақыда габылашамыз. Енді айтқанымдай, трихофития яки эпидермофития. Бу икеласы хам микозлар ойласыға кірады, яғни замбуруғлар ойласыға кірады. Біз бүгін ұшаның айнан эпидермофития хақыда габылашамыз. Чүнкі трихофитияның aynan biz aytadigan jinsiy yo'l bilan yuqadigan jinsiy a'zolar atrofida chiqadigan turlardan tashqari ham ayrim sochga tukli joylarga chiqqanda asorat beradigan boshqacharoq yo'nalishlari ham bor. O'shaning uchun aynan trixofitiyalar haqida to'xtaymiz va bugun sizlar bilan qov epidermofitiyasi haqida gaplashamiz. Yuqish yo'li haqida gaplashadigan bo'lsak, yuqish yo'llari mana ichki kiyimlardan bo'lishi mumkin yoki umuman kiyimlarni almashinib kiyiladigan odamlardan bo'lishi mumkin yoki ba'zi holatlarda basseynlarga cho'milganda yuqtirib qo'yishi mumkin. To'shaklarda, pastellardan qaysi kimningdir yotgan joylarda yotganda ham yuqishi mumkin bo'lgan holatlari bo'ladi, lekin juda ko'p holatlarda jinsiy yo'llar bilan yuqadi azizlar. Ha, bu narsa aynan jinsiy yo'llar bilan yuqadi. Biz oldingi roliklarimizda aytganmiz, manaqa har xil prezervativlar tomonidan himoyalanish mumkin degan. Lekin eslatib o'tay, aytib o'tish mening majburiyatim va burchim deb bilaman. Aynan trixofitiya kasalligiga, hech qanaqangi prezervativ yordam bermaydi. Aynan mana shunaqa tur, sizni ham darvozangizda xuddi shunaqa osilib turgan bo'lsa, unda boshqa gap, bemalol siz yuqtirmaysiz deyishimiz mumkin. Lekin baribir do'stlar kerak emas, bu zino ishga qo'l urmaslik kerak. Chunki buning oqibati yomon bo'ladi. Yaxshi emas, prognoz yaxshi emas. Endi sizda shunaqa turdagi prezervativingiz yo'qmi? Demak, siz bu kasallikni yuqtirish ehtimolligingiz yuqori bo'lib turgan holatda turadi. Endi bunga buni yuqtirgan taqdirda ham qanaqa tashxis qo'yishimiz mumkin? Tashxis qo'yish odatda bemorlar kelgan paytda o'sha joydan qirma olinadi. Umuman yaralar har xil ko'rinishi mumkin, o'sha zararlangan terida har xil ko'rinishi mumkin. Mana kartinalar, har xil kartinalar bor. Faqat qov sohasida emas, boshqa sohalarda ham bo'ladi. Afsuski, qo'ltiqda yoki bo'yin atrofida bo'lishi mumkin. Sabab bunda odatda o'sha bemorlarimiz o'zida yuqtirilgandan keyin jinsiy yo'l bilan yuqtirsin yoki o'sha basseynda yoki kiyimda yuqtirilgandan keyin o'sha joyni qashishadi va qashlagan paytda tirnoq oralariga kirib qoladi va u bilan sog'lom terini boshqa yerlarga qashlaganda boshqa yerlarga ham toshadi. Odatda juda ko'plar bu narsani qov sohasida toshgan paytda boshlang'ich paytda kuzatishmaydi, endi e'tibor qilishmaydi va qashlab ozroq qishish bo'ladi yo boshqa biror belgisi bo'lganda qashlashadi va keyin terining boshqa yerlariga ko'chirib tashlashadi. Bu shu tarafi bilan o'zlari bilmagan holatda boshqa joylarni ham zararlab qo'yishi mumkin. Tekshirish usullariga keladigan bo'lsak, odatda o'sha dermatologik dermatoskoplar yordamida qarab ko'riladi yoki o'sha zararlangan teridan qirma olinadi va mikroskop ostida ko'riladi. O'shanda bizga kerak bo'lgan ma'lumotni mikroskop ostida ko'rishimiz mumkin. Va shu bilan biz bu aynan gripkovoy etiologiyalar yoki o'sha zamburug'lar chaqirganlik kasalligini yoki o'sha epidermofitiya yoki trixofitiya ekanligini aniqlaymiz va bunga diagnozda tasdiqlangandan keyin o'sha kerakli bo'lgan dori muolajalarini olib boriladi. O'sha grip
грибокка қарша противогрибкой препаратлар берилади, умумий қувватлавчи, иммунитетни оширувчи, кейин маҳаллий мазлар берилади. Худо хоҳласа шу чора-тадбирларимиздан кейин беморларимиз тузалиш коэффициенти 90-95% ҳолатга кўтарилади. Баъзи ҳолатларда рецидив беради. Бугунги мавзуимиз мана шундан иборат эди. Агар каналимизда янги бўладиган бўлсангиз, лайк тугмачасини ва подписасини босиш эсдан чиқмасин ва обязательно кейинги роликларимиздан бохабар бўлиш мақсадида қўңғироқча тугмасини босиб қўйиш мақсадга мувофиқ бўлар эди. Зинодан узоқроқ юринг. Агар мободо сиз Санкт-Петербург шаҳрида бўлсангиз ва Россия ҳудудининг қайси chekkasida bo'lishdan qat'iy nazar, mana shu ekranlaringizda chiqib turgan raqamlar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin. O'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Biz imkoniyat darajasida sizlarga to'liqligicha ma'lumot berishga, javob qilishga harakat qilamiz. Sog'liqning qadriga yeting azizlar.